Buxoroda temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarning bir qanchasiga kollektorlardan baliqchilik biznesi uchun joy ajratib berilgan edi. Shuningdek, viloyatning 4-sektor ishchi guruhi tomonidan zovurlarni tozalash ishlariga ham ko'maklashildi. Ayni paytda ushbu faoliyatni yo'lga qo'ygan ishsiz fuqarolar va yoshlarga ajratilgan kollektor o'lchamidan kelib chiqib, kerakli bo'ladigan baliq chavoqlari yetkazib berilmoqda. Vobkent va Shofirkon tumanlarida yashovchi yoshlarning baliqchilik havzasiga bir necha turdagi baliq chavoqlari tashlandi. Tumanda 10 nafar yana yoshlar, ayollar, kam ta'minlangan daftarga turgan ishsiz fuqarolarga jami 17600 metr zovur ajratib berilib, ularga ham chavoq tashlash ishlari boshlab yuborildi. 20 aprelga qadar to'liq chavoq tashlash ishlari yakuniga yetkaziladi. Buxoro tumanida ham aholini sifatli va arzon baliq mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida jami 19 nafar ishsiz fuqarolarga qariyb 8.7 ming metr uzunlikdagi kollektorlar foydalanishga topshirilgan. Shu kungacha ushbu zovurlarga 6 tonnagacha baliq chavoqlari tashlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan yili viloyatda 20 ming tonna baliq yetishtirilgan bo'lsa, joriy yilda bu ko'rsatkich 22 ming tonnani tashkil etishi rejalashtirilgan. E'tiborlisi, viloyatda yo'lga qo'yilgan kollektorlarda baliq yetishtirish loyihasi orqali qo'shimcha 2000 tonna mahsulot yetishtirilishi ko'zda tutilyapti. Shu bilan birga aholini baliq mahsulotlari bilan ta'minlashga erishiladi va eng muhimi aholi bandligi ta'minlanadi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.